Assalomu alaykum Yo'g'imiz biznes kanali a'zolari va kuzatuvchilari. Bu 2025-yil 1-aprel. Mana kechagi katta chakma mashinani qaytib keldi. Qarshi tumaniga fermerlar yetkazish jarayoni. Bu ikkinchi mashin. Shu Dirinchi Edosi MCH Shahrisabzdan bilyapmiz. Fermerlarga gektarga 1 milliondan prezidentimiz dasturi bo'yicha tuproq unumdorligini oshirish bo'yicha paxta ekin maydoniga ajratilgan pulga mana biogomus dastavka qilish jarayoni. Mana mahsulot ilangan, o'ta sifatli biogomus. Plashatga yaratib mana yamadan chiqarganmiz. Tayyor tomoni issiqxonada katta 600-700 tonna zaxira namlik qilgani uchun buyoqqa chiqarib ilyapmiz. Mana qoplar, bugun ham xudo xolasa 20 tonna Qarshi tuman fermerlari yetkazib beriladi. Ertalabga boradi bu mashin xudo xolasa. 50 kilodan standart mana holati. Kechagi mashin. Biraz turist qopga yaqin qoplarni mana kechagi mashin yana qaytib keldi. 50 kilo qoplanib Shahrisabz shu Dirinchi Edosi MCH yo'limiz.